Obyektiv kanalı. Afg'onistonni qayta tiklash bo'yicha maxsus inspektor Sigar seshanba kuni kechqurun e'lon qilgan xabariga ko'ra, qo'shinlarni olib chiqish afg'on harbiylarining ruhiy holatini yo'q qildi, chunki bu AQSh harbiy yordamiga bog'liq edi. Sigar 2021 yil avgust oyida NDS va Afg'oniston milliy mudofa va xavfsizlik kuchlari qulashining eng muhim omili AQSh va Taliban o'rtasida kelishuv imzolash orqali Afg'onistondan harbiy kuchlar va pudratchilarni olib chiqish qarori ekanligini aniqladi. 2020 yilning fevral Trump ma'muriyatidan keyin 2021 yil aprelda prezident Jo Biden qo'shinlarni olib chiqish haqida e'lon qildi, deyiladi hisobotda. Prezident Jo Biden respublikachi salafi Donald Trump davrida Qo'shma Shtatlar Islomiy Taliban bilan barcha AQSh qo'shinlarini olib chiqish bo'yicha kelishuvga erishildi. Shartnoma imzolangandan beri AQShning afg'on kuchlariga harbiy yordami pasaygan. Bu o'tgan yilga rekord darajadan keyin 2020 yilga havo hujumlarini pasaytirishni ham o'z ichiga olgan, deyiladi hisobotda.